bismillahi rohmanir rohiym moida Ma surisi madinada nozil bo'lgan 120 yuz yigirma oyat nihoyda shafqatlik to'limi mehribon allohning ismi bilan boshlayman bu surining asoslik maqsidi ahdilarga vafo qilishga dinning ko'rsatmalariga va chak chegarasiga rioya qilishga davat qilish va dinning ahkamlarining mukammallashganligini bildirishdan iboratdir e imon etqonlar ahdilarga vafo qilinglar bu surada tuvandi o'qib berildiganlardan boshqa chorvularning hammasi silarga halol qilindi lekin silar ihrom yoki haram doirasida bo'lguninglarda ov ovlashni halol sanamanglar shubhisizki alloh o'z irodasi bo'yicha hukm qilidi e iymon etganlar allohning dinining alomatlariga urush qilish harom qilingan oyg'a qurbonliq molga qurbanlıq malığı esib quyulğan boyunçaqlarga Rəbbinin pəzlini və razılığını tələb Beytullahı kəlləgüçülərə çəkilişni halal sanımaqlar. İhramdan çıxan çığığlarda ov ovlasanları boludu. Birr qavminnı sizlərnı məscidi hərəmdən tosqanlıqından kəlib çıxan üçməllikənlar hərgizm sizlərnı onlara çəkilişlərə səbəb olmasın. Yaxşı işqa və təqwadırlıqqa həmkarlışınlar. Günahqa və zulmğə həmkarlaşmağanlar. Аллах дүн қорқуңлар, чөнке Аллахның азабы қаттықтыр. Сілерге өзі үліп қалған хайван, қан, көшкі көші, Аллах дүн башқысының намы тіліғі еліні бұғызланған хайван, бұғып өлтірілген хайван, ұрып өлтірілген хайван, құлап күшіп өлген хайван, үсіп өлтірілген хайван, ертқұч хайваллар еп қойған хайванның көшіні еш, харам қалынды. lekin yuqurqilardan keyingi bashxildin jini chiqqucha bo'g'izlibolganlaringlar haloldur butlarning oldiga ilib berib bo'g'izlangan hayvonlar harom qilindi pal o'qlar bilan pol selishinglar harom qilindi bundaq qilish allohning hitoatidan chiqqanlihdur kapirlar bugun silarning dininglarni yo'qotishdan umidini uzdi shuna ulardan qo'rqmanglar mandilli qo'rqinlar bugun silarning dininglarni kamolig'a yetkuzdim

va silar allohning silarga bildirgani bo'yicha tarbiyalab ishikorga o'gatgan it qarchig'a qushqa o'xshash ovchi jonivorlarning ovligan narslari halol qilindi shunga ularning silar uchun ovlab tutib turgan narslardan yanlar ovchi jonivorlarni quyib bergan chig'inglarda bismillah denglar allohdan qo'rqinglar alloh haqiqatan tiz hisob olg'uchidir bugun silarga pak narslar halol qilindi Kitab verilənlərin təməqi, yəni buğuzluğan çarvulları sizlərə halaldır və sizlərin təməqiñlərini onlara halaldır. Sizlər iffətlik bolğan, zinanı gözləmigen və yuşurun aşnı tutmagan halətinlərdə mümmillərdən bolğan iffətlik ayəllərni və sizlərdən ilgirə kitab verilənlərdən bolğan iffətlik ayəllərni məhrini berib alsanızlar, ular sizlərə halaldır. Kimki imanni ya'ni alloh iymon etishqa buyrurgan masalalarni inkor qiladi ekan uning burun qilgan yaxshi amali bekor bo'lib ketudu oxiratda u зыян tаrtкучlardan bo'ludi и iymаn etканlar silar намаз o'кqimoqchi bo'лlgоninlarda yuzinlаrni yuvinglаr колуnlarni jaynaкilar bilan qoshib yuvinglar beshinларga masi qilinglar futinlarni ushlar bilan qo'shib yuvinglar agar jo'nib bo'lsanglar g'usli qilib poklaninglar agar suv ziyon qiladigan kasal bo'lsanglar yoki safar ustida bo'lib yoki silarning biringlar hojat qilib kelgan bo'lib tahorat elish uchun yoki ayollaringlar bilan yiqinchilik qilgan bo'lib g'usli qilish uchun suv topolmasanglar pak tuproqqa qo'linglarni urib uning bilan yuzinglarni va qo'linglarni silanglar ya'ni tayammum qilinglar alloh sizlarni mushaqqatda quyishni xolamaydi lekin alloh shukur qilishinglar uchun sizlarni pak qilishni

ularga odil bo'lmasliginglarga sabab bo'lmasin odil bo'linglar bundaq qilishinglar taqvodorlikqa ang yaqindir allohdan qo'rqinglar shaksizki alloh qiliyotgan ishinglardana xabardordur alloh iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga mag'birat va katta mukofotni va'da qildi kofir bo'lgan va bizning oyatlarimizni yolg'on deganlar do'zax ahlidur e iymon etganlar allohning selarga bergan ne'matini aslanglar ayni zamonda bir jamoa sizlarga hiris qilib qo'l salmoqchi bo'lgan edi alloh ularning qo'llarini sizlardan to'sib qoldi allohdan qo'rqinglar mu'minlar Alloh allohqila tayansun. shuisizki alloh isroil avlodidan chin va'da olgan edi Ularning orasidan 12 boshliqni kepillik uchun amaialarga avatduq hamda Alloh men sizlar bilan billa. agar sizlar namozni mukammal ado qilsanglar zakot bersanglar payg'ambarlarimga iymon etsanglar va ularga yordam bersanglar alloh yo'lida pul melinlarni sarf qilib allohga yaxshi qarz bersanglar albatta sizlarnin gunohinglarni yo'qqa chiqaraman sizlarni albatta ostidan o'ztanlar iqib turadigan jannatlarga kirgizamana shuningdin ya'ni chin va'dadan keyin silardan kimki inkor yo'lini tutadigan u albatta to'g'ri yo'ldan ozg'an bo'ludi dedi ular va'dasini buzganligi uchun biz ularni rahmatimizdan yiroq qildik va dillarini qattiq qildik. ular Tavratdagi so'zlarni o'z öz o'rnidan o'zgartib etidu ular o'zlari uchun qilingan nasihatning bir qismini undudia ularning ko'pinchisining xiyonat qilganligini bayqab turasan Sen yanala ularni abu qilg'in va kachurgin chunki alloh yaxshilik qilg'uvchilarni yaxshi ko'rudi biz xristianmiz deganlardamu chin va'da olgan eduq ular injilda o'zlariga qilingan nasihatning bir qismini untudi Shunga ularning orasiga qiyomatga qadar adovat va dushmanlik saldiq. qiyomat kuni alloh ularga qilmishlarini bir birlab aytib beradi ey ahli kitob sizlarga kitobinglarda sizlar yushurgan narsalarning nurg'unini oshkori bayon qilib beradigan va nurg'unidan foydasi bo'lmaganlikdan bayon qilmay o'tib ketadigan elchimiz keldi. Haqiqatan sizlərə Allah tərəfindən nur və roshan kitab gəldi. Allah şo kitab arqılıq razılığını iz digənlərni nijatlıq yollarına yətəkləydi. Allah öz iradəsi bu yəcə onları küfrünün qaranqovluqlarından imanının nuruğa çıxırdı və onları toğur yolğə yətəkləydi. Allah Məryəm oğlu Məsihdir deyəlğən kişilər haqiqatan kafir boldü. Ey peyğəmbər, xristianlara etdinki Əgər Allah Məryəm oğl Məsihni, onun anasını və yer üzündəki barlığ kişilərini halaq qılışını iradə qılsa, Allahın iradəsindən birər nəsini tusışdı kim qadir bula alaydı? Asmanların, zəminin və onların arasındakı nəsirlərin padşahlığı Allahqə xastdur. Allah xalığını yaratdı. Allah hər nəsiyə qadirdur. Yehudilər və Xristianlar biz allohning o'g'illari va uning do'stlaridurmiz dedi aytqinki undaq bo'lsa alloh nima uchun sizlarga gunohinglar tufaylidin azob qiladi aksiga silarmi boshqa insonlarga o'xshashli olloh yaratgan inson alloh xohlagan odamga mag'birat qiladu holagan odamga azob qiladi osmonlarning ziminning va ularning orasidagi narsalarning padishaliqi allohga xosdur oxir qaytadigan joy allohning dargohidur Ey əhli kitab, sizlərnin bizə xush xəbər bərgöçə və ağahlandırğöçə gəlmədi deməsliyənglər üçün peyğəmbərlər üzülüb qalğan bir zamanda sizlərə həqiqəti bəyan qılıb veridğan elçimiz gəldi. Həqiqətən sizlərə xush xəbər bərgöçə və ağahlandırğöçə peyğəmbər gəldi. Allah həm nərsigə qadirdir.